akrabasız, halal, radius. Assalamu alaikum. Bugün iki tane acayip hikaye aytıp veraman. Salman Farsi hayatlarında bulup otken iki tane hikaye. Kunlardan bir kunu Salman Farsi bazardan 120 kilogram mal aldılar. Yani o buğday, arpa, yani yiyip içedigen narsalar. Şimdi sahabalardan Zeyd debdi ki siz sahaba bulup durup yani şu iş ne kılas mı? Yani ne yendi bu irtana gamını bu kadar numaklı yapsız? Biz gayet şey diyor. Mesela bu dünya bir gündür, o şakun bugündür. Bu gap ne doğru demek için olmaz mı? Bu gap hem doğru. O zaman oranı da da. Lakin zaten kötü şu manada. Ne gendi bu kadar mı imanı zayıf diye manada? İrtana gamını yiyiz. Allah rızkızı vermen diye vaadasını esat mahcup olattı indi. Şu manada gapiradi. O'shanda Salman Farsi aytadilar ki, agar men nafsim bu yiyip içedigen rızkıdan hatırcam bo'lsa ibadetlerini huşu bilan qiladi dedi. Yani nafs rızkını bir joyga qo'yib qo'ysa hatırcam ibadetini qiladi. Rivoyatlarda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ham bir yillik o'sha bug'doy bo'lsin, boshqa bo'lsin g'amlaganlari rivoyat qilinadi. Ya'ni aslida bunda bir muammo yo'q. Bir mu'minning g'amlab qo'yishida, jamlab qo'yishida, olib qo'yishida hech bir muammo yo'q. Faqatgina o'sha narxlar hozir bug'doyni olib qo'yay. Bazardan kamaytirib olib qo'yay, bu yerga to'plab qo'yay, da narxi ko'tarilsin. Narx kamayib qolgandan keyin chiqarib sotaman degan ma'nolarda. Endi bu alohida bir masalalar, lekin boshqa men o'zimni ehtiyojimga kerak bo'ladigan narsani jamlab qo'yishimda bir muammo yo'q tabiiyki. Men o'zimcha shunday bir qanoatdaman. Insonlar bor. Her narsası bo'lsa xotirjam ibodat qiladi. Xuddi Salmon Farsi aytganlaridek. Ya'ni nafs kerakli narsadan bir chekkaga yig'ib qo'ysa xotirjam ibodat qiladi. Lekin u narsa bo'lmasa ibodatlarida xotirjamlik xushu ketib qoladi. Unday insonlar uchun g'amlab, jamlab qo'yganlar yaxshi, chunki tabiatan shundaylar. Ikkinchi bir insonlar bor, har narsani jamlab, g'amlab qo'yilsa ibodatlarida maza qolmay qoladi. Hatto va hatto robbilarini ham eslamay qo'yadi. Faqat boshlariga bir muammo kelsagina ibodatlarini chin dildan xushu bilan vaqtida qiladigan bo'lib qoladi. Inson o'ziga qarash kerak. Qaysi bir? Bir bor kasal bo'lsa, to'xtovsiz ibodat qiladi va samimiy ibodat qiladi. Sog'aysa, esdan chiqib qoladi. U odamni doim kasal bo'lib yurgani yaxshi aslida. Nega? Chunki doim Robbisini eslab turibdi. Bir bor kasal bo'lsa, isyon qiladi-da. Sog' bo'lganda ibodat qiladi. U odamlarni sog' bo'lib yurgan yaxshi. Chunki kasalliklarni ko'tara olmaydi, aro nolib qoladi. Ison bo'lib qolish mumkin boshqa. Mana shunaqa. Bu yerda har kim o'zini tabiatiga qaragani ma'qul bo'lsa kerak. Ne'matlarga shukr qilish, nafsni doimiy pulsini ushlab turish, qayoqqa qarab qanday urayotganini bilib turish bu tabiiyki yaxshi. Yana bir hikoya qo'shimcha qilamiz. Salmon Farsi hayotlarida Abu Vayl ismli bir odam mehmonga kelishadi. Salmon Farsi
dasturxonga arpa, tuz, shunga o'xshagan narsalar qo'yishadi. Abuvayl aytadilarki, qaniydi agar zartab degan bir nima bor ekan arablarda, ziravorga o'xshagan narsa, kunjutga o'xshab ketadimi? Turklarda ham bor, arablarda ham bor, zaytunga o'sha ziravorlarni sepib tuzlar ozgina qalampirlar, yana o'sha zartab degan narsalarni sepib, keyin non botirib, o'shani iste'mol qilishadi. Juda ham shirin bo'ladi. Xolos qaniydi Abu Vayl aytibdilar, qaniydi shu ham bo'lsa edi, hozir mazza qilgan bo'lardik degan ma'noda. Keyin Salmon Farsi chiqibdilarda boyagi tahorat qiladigan idishni, tahoratga suv tayyorlaydigan idishni biriga garovga berib, do'konga chiqib, uni garovga qo'yib, zartabni olib kelib dasturxonga qo'ygan ekan. Keyin Abu Vayl u zartabni zaytunga aralashtirib yeb, maza qilib, keyin Allohim ya Rabbi, o'zingga beadash shukrlar bo'lsin. Bergan rizqinga shukr qiluvchilardan qilganing uchun o'zingga beadash shukrlar bo'lsin deganda Salmon Farsi aytgan ekanlarki, agar sen shukr qiluvchilardan bo'lganingda meni hozir tahoratga suv tayyorlaydigan idishim garovda turmagan bo'lardi degan ekanlar. Ya'ni shunaqa. Yaxshi, bugun nafs haqida ikkita hikoya aytdik. Birinchisi, nima qilamiz? Faqat bugunni o'ylab yashaymizmi yo ertani ham hammani qilamizmi? Ikkinchisi, o'sha gohida Salmon Farsiday bizni hayotni haqiqatlari bilan, gohida duolar qilarkanmiz, boshqa qilarkanmiz, quloqlarimiz eshitib qolgan otalarimiz qilgan duolarni takrorlayotganimizni, ya'ni mantig'iga, asosiga yetib bormasdan to'tiqushday takrorlayotganimizni ham bilamiz. Agar uni og'zimizdan chiqayotganlarni qulog'imiz eshitsa edi, balki bir qancha duolarni chin dildan va samimiyroq qilgan bo'lardik. Xuddi Abu Vaylga o'xshab, agar bizni yonimizda har doim Salmon Farsiylar bo'lmasligi mumkinda, bizga xatolarimizni nima qiladigan, eslatib turadigan, dakki berib, achchiq-achchiq tanbehlar berib qo'yadigan. Shunaqa, e'tiboringizlar uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.